Assalomu alaykum, Termiz uy savdosi aziz obunachilari, aziz surxondaryoliklar. Sizlarga tayyor arzon uy chiqarishda davom etamiz. Hozirgi manzilimiz Termiz shahar Beshkapada bo'lib turibdi. 4 aka markning tepasida 5 qavatli domlarning 5-qavatida umumiy maydoni 60 kvadrat bo'lgan uyimiz sotuvda. Reklama maqsadida kelganmiz. Pastda uy egalarining raqami chiqadi. Bemalol telefon qilib bog'lanasiz. Ha, aytgancha narxi 160 million so'm. Tezda shoshilamiz. Bunaqa narx holi bo'lmagan. 5 qavatli g'ishtli uylar, yangi uylar hisoblanadi, ko'chani ustida. Tashqi darvozadan kelishimiz bilan to'g'rimizda mehmonxonasi joylashgan. Ko'rib turganingizdek, uy 2022-yil topshirilgan, lekin holati juda yaxshi holatda turibdi. Eshiklar, uyda umuman holati yaxshi holatda turibdi, kotellar qo'yilgan, demak konditsionerlar bor, hammasi qoladi. Uyda ko'rilayotgan barcha narsalar qoladi, aziz obunachilar. Pastga suv bachaklar qo'yilgan, suvdan muammosi yo'q. Demak, kvadrati 60 kvadrat, g'ishtli uylarni, aziz obunachilar, narxini aytib o'tdik. Endi to'g'rimizda koridor, eng asosiysi, aziz obunachilar, hojatxona bilan dushda alohidaligida. Endi o'ng qo'limizda biza спальня xonasi. Hammasi раздельно, раздельно alohida. Gilam pardalar qilingan, o'zi uchun chiroyli holatda turibdi. Uy egasi bilan telefon qilib bog'lanasiz, o'zingizning taklifingizni berasiz. Parter, moshina, umuman variant taklifingizni berasiz, kelib ko'rasiz. Agar ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol baraka qilaverasiz, aziz obunachilar. Ko'rib turganingizdek, mana tashqi eshigimiz. To'g'rimiz esa boya aytib o'tdik, ikkalasi alohida dedik. O'ziga alohida aristonlar qo'yilgan, ko'rib turganingizdek 80 litrlik bu hojatxonasi yarmigacha kafellangan. Bu yerda esa dush. Dushovoy hisoblanadi. Bunaqa narxda, bunaqa lokatsiyada juda-juda qiyin, aziz obunachilar. Demak, to'g'rimiz esa oshxonasi. Oshxonasi ham кухня mebellar qilingan, дымоход lar bor. Balkondan turib bemalol shaharda kechqurungi atmosferasini tomosha qilishingiz mumkin, ko'rib turganingizdek mana to'g'rimizda Maor uylari, umuman bu yoqda 17-maktab, Mangizar masjidi. Tezda shoshilamiz, aziz obunachilar. Kimlar reklamaga ehtiyoj sezadigan bo'lsa, 99 kod bilan 716 53 78 raqamlariga telefon qilamiz. Arzon va kelishilgan narxlarda reklama qilib beramiz.